yerine kara kıtka yazın kını. Ay öyle çıkan kalamış basıp etken. Hani kanalizasyonu kıdını öyle yaşaşadı. Biz de kıdlıyımız. Bak şu davalanıp çarçadım. Ucu davalanmayan koydum. Neden bizim kollarımız, bizim kollarımız ne verelerim? Ahlası uçuş kere. Chinoz tumanidagi Yovvosh mahallasi ahli ko'p yillardan beri badbo'y hid va kasalliklar ichida yashab kelyapti. Ko'p qavatli binolarning teshilgan kanalizatsiya quvurlaridan chiqadigan axlat ularning hovlilaridan oqadigan ariqlarga aralashib ketmoqda va tomorqa-yu soliqlarni zaharlamoqda. Bu borada O'zbekiston Milliy axborot agentligi, Kun.uz muxbirlari lavhalar tayyorlashgan, ammo biron natija yo'q deydi mahalla ahli. Yildan beri mana paxtaotdan kelayotgan suv to'xtab, o'rniga domi kanalizatsiyasini qishin yozin chivin uyimizni ichiga pashag'ana tutib yotamiz. Qiynalganimizdan mana bolalar kasalligidan hozir nima qilishni bilmaymiz. Yaqinda bansadan chiqdik. Nevaralar kasal. Voy uylar chichqon kalamish bosib ketgan. Mana kanalizatsiyani hidini ular yashashadi, biz ham hidlaymiz. Bundan ortiq azob bo'lmasa kerak. Yozda hamma deraza ochsa biz ocholmaymiz. Yozni o'chirib tashlasin, bizga gaz kerak emas. Hozir suv yo'q bo'lsin. Mayli. Shunga rozimiz-da. Gaz kerak emas. Mana suv yo'q qilsa bu. Bormagan joyimiz, murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. O'zimiz mana hamma joyimiz og'riydi, ko'chkamiz og'riydi. Nafas ololmaymiz. Mana bo'qoqlarimiz paydo bo'ldi. Bolalar mana o'ynaydi. Mehmonlar kimnich qo'lini og'zini chayib ketyapti, bilmagan. Mana bolalarimizni avaylab asrab olamiz-da. Masalan, navaram keladi. Uyimizga oyi olib kelishga uyalamiz. Bolalar qo'lini tutib qo'yadi. Qancha infeksiya bo'yapti, bilasizmi? Mani qo'shnimiz o'g'li mashinadan siroz bo'lib ketdi. Misolchi, men o'zim qanaqa ayol edim, mana. Misorassa, mana shu yoz bo'lsa umuman bu yerda yashagim kelmaydi. Mahalladagilar ko'plab yuqori idoralarga murojaat qilganlar, ammo va'daga binoan bu yil boshlanishi kerak bo'lgan ishlar hali ham boshlanadigan ko'rinmaydi. Mahalladan oqib o'tadigan kanalizatsiya suvi inson salomatligiga qanday ta'sir qilayotgani bo'yicha tibbiy tekshiruvlar o'tkazilmagan, ammo O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi o'z xatida Chinozdagi kanalizatsiya tizimidagi muammolar o'z yechimini topmayotganini tan olgan. Aholi orasida yara tashish, nafas olish yo'llari va jigar kasalliklari bilan og'rish qayd qilingan. Kun.uz muxbiri o'tgan yil Chinoz hokimi Akmalxon Madiyevni so'roqqa tutgandi. Kanalizatsiya muammomiz bor. Xudo xolasi 2019-yil, mana hozir gap bo'yicha, agar 19-dan 24-yilgacha tushunishimiz bo'yicha qo'l loyiha asosida asosiy birinchi fazasi 36 milliard, o'zi 44 milliardga hisoblanadi. 36 milliard mana hozir pul ajratiladigan bo'lsa, bu juda katta natija bo'ladi bizga. Nabi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akmal aka, o'zingizmisiz? Dada. Akmal aka, men BBC dan telefon qilayotgandim. Bizga bir murojaat kelib tushdi-da, bu Yovvosh mahallasidan kanalizatsiya borasida. Shu kanalizatsiya ishlari olib borilmayapti ekan hali ham. 18 ta xonadonni aholisi hali ham kanalizatsiya aralashgan suvlardan ichyapti degan murojaat bo'lyapti. Nima uchun shu ishlar olib borilmayapti? Kanallar tozalanmayapti? Hamma ishlar olib boriladi, hech qanaqa to'siqlar ham bo'layotgani yo'q. Hammasi me'dala darajasida me'yor asosida ketyapti. Muammo yo'q. Biz kecha gaplashdik-da shu murojaatni yo'llagan odam bilan, Ergashev bilan. Ergashev aytayaptiki, hech qanday ish olib borilmadi, deyapti. Hali ham aholi kasal bo'layapti, hiddan chidolmayapti, deyapti. Ular o'zlari shunaqa bilayotgandirlar. Qanday ish olib bordinglar, ayta olasizmi? Masalan, quvurlarni tozalash bo'yicha. Welcome to Telestand. Please enter the number you would like. BBC ham shu tariqa hokimdan izoh olishga urindi, ammo janob Madiyev aloqani uzib qo'ydi. Biz undan aynan qanday ishlar qilinayotgani, bu ishlarga markazdan qancha mablag' ajratilgani va bu mablag'lar qanday sarflanayotgani haqida so'ramoqchi edik. Ayni damda Chinoz tumanidagi Yovvosh mahallasi ahli kanalizatsiya suvlari ichra yashashda davom etyapti. Ariqlarda to'liq axlat o'qiyapti. Axlatda ya, onlardagi chiqim poqi suvi shu.